Ancha yil oldin, shu 20 yoshimda 39 yoshli ayolga uylandim. Xotinimni 20 yoshli qizi bor. Qizini eri yo'q ekan. O'sha paytlar dadam ayni qirchillama 43 yoshida haligi qizga uylandi. Dadang. Natijada dadam xotinimga kuyov bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan xotinimni qizi menga o'gay ona bo'lib qoldi. Aka, hashpash deguncha 3 oy ichida tars etib bitta o'g'il tug'di. Haligi o'g'il menga uka, xotinimga nevara bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan menga nevara bo'ldi. Natijada men ukamni bobosi bo'lib qoldim. 1-2 yil o'tib xotinim ham o'g'il tug'di, aka. Tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Dadamni xotini uchun uka, meni o'g'limga buvi yoki meni o'g'lim buvisiga uka bo'ldi, aka. Yana bir tarafdan xotinimni qizi meni o'gay onam o'g'limga opa bo'lib qoldi. Hammadan dahshati, hammadan dahshati. Men o'g'limga jiyan bo'lib qoldim.